Bir yil ichida Bibi xonimni o'zlari sovg'a sifatida onasiga atab qurgan. Onalari hayot bo'lgan paytda bu yer madrasa bo'lgan Bibi xonimni o'zlari xotin-qizlarga dars bergan. Alisa Ozodbek Nazarbekov. Bo'rini tirnoqlari, mana bu kommentariyada yozinglar, nima bu? Qimmat joy ekan bo'rin. Yerdan chiqdik, endi Amir Temurni suyukli rafiqasi bo'lgan Bibi xonim qabrlariga boryapmiz mana. O'rtadagi Bibi xonimniki ikki shakasi, bir 18 yashar, ikkita kanizagi onasi. Onasi endi. Bibi xonim madrasasi. 15-chi asr. Yoki tushib bo'ladimi yo'qmi? Ha? Yaxshi bo'la ichkariga tushib. Qayerdan? A, beri tushib bo'lmaydi-da, pastga. Ha, bo'l. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat. Ana shu sizlar tojikmi, o'zbekmi? O'zbek. Ana shu sizlar kelib ziyorat qilayotgan joy Bibi xonimni qabrlari. Birinchisi Bibi xonimni o'zlari chapdan birinchisi. Chapdan birinchisi. O'rtada esa Bibi xonimning onalari. Bibi xonimning farzandlari bo'lmagan, bu yerga jiyanlarini olib kelib qo'yishgan. 18 yoshli qiz bola jiyanlari bo'lgan. Mana bu tomonda ikkita kanizaklari xizmatkorlari ishonchli odamlar bo'lgan Bibi xonimni. Bibi xonim Amir Temurni sayomli xotinlari bo'lgan. Bu kishi dono, chiroyli, oqila ayol bo'lgan, lekin farzandlari bo'lmagan. Bu kishi mo'g'ullardan bo'lgan, shuning uchun vasiyat qilganki, meni tuproq ichiga emas, meni tosh ichiga qo'yinglar deb. Shu toshning ichida jasadlari bor, mumiya olingan. 1941 yil 21 iyun kuni Amir Temur bilan Bibi xonimni qabrlarini bir kunga ochgan. Bu kishini boylik uchun ochgan, Amir Temurning yuzlaridan nusxa olishini ochgan. Bu kishini barmoqlariga shunday qimmatbaho uzuk bor ekanki, o'sha uzukni puliga bir yillik Samarqand nalogini to'lasa bo'lar ekan, juda ham qimmatbaho bo'lgan. 14 kishi ochib, Gerasim farmoni bilan jasadlarni Leningradga olib ketgan boylik uchun. O'sha yerdan barmoqlaridan uzuk chiqmagan, Xudo yo'l bermagan, barmoqlari bilan kesib olgan. Keyin bu kishining jasadlarini Toshkent tarixiy muzeyiga olib kelib tashlangan, o'sha yerda turgan. O'sha yerdan bir azob bilan avvalgi muzey direktori Yusupov degan olim olib kelib joyiga qo'ygandan keyin ikkinchi jahon urushi tugagan. Bu yerni 1404-1405 bir yil ichida Bibi xonimni o'zlari sovg'a sifatida onasiga atab qurgan. Onalari hayot bo'lgan paytda bu yer madrasa bo'lgan Bibi xonimni o'zlari xotin-qizlarga dars bergan. Onalari olamdan o'tgandan keyin jasadni olib kelib bu yerga qo'yib, bu yer maqbaraga aylangan. 1408 yil Bibi xonim kundosh kelini tomonidan zaharlab o'ldirilgan. Amir Temurni to'rtta xotinlari bo'lgan, eng suyukli xotinlari Bibi xonim bo'lgan. Qolgan uchta xotinlaridan farzand ko'rgan Bibi xonim bilan 40 yil yashab farzand ko'rmagan.
Amir Timur olamdan o'tayotgan vaqtiga vasiyat qilganki, hamma boyliklarim Bibi xonimniki deb. Qolgan 3 ta kundoshlari nimaga bizlarga farzand bor, bizlarga qoldirmay bu kishiga qoldiryapti deb Amir Timurni Halil Sultan degan nabirasi bo'lgan. Shu Halil Sultanning xotini Shodimulk begim tomonidan zaharlangan. Hozir anshislar ko'rib turgan podval asl qabrlari 660 yil bo'lgan. Bu yerning g'ishtlarini rastvoriga suvni o'rniga tuyaning sutini qo'shgan deyishadi, shuning uchun 660 yil bo'lgan, hech narsa bo'lmagan. Qanday bo'lsa shu holatda turibdi, 7-asrga boryapti. Go'r amirga borgan bo'lsalaringiz juda ham chiroyli joy, lekin tepasi yopilgan ramzi qabrni ko'rib qaytasizlar, asl qabrlariga olib tushmaydi. Bu yerga sizlarga nasib qilgan ekan, asl qabrlariga tushib Qur'on tilovat qilib chiqasizlar. Bu yerni yaqin restavratsiya qilishdi 2007-yil. Mana shu dog'ga o'xshagan qoragan joylar asli haqiqisi. Shunga qarab o'zimizning ustalarimiz restavratsiya qilishdi. Bu yerni bezatishga 4 kilo tilani suv bilan bezatgan. Mana shu arqalarga 4 burchaklar bor. Ko'ryapsizlarmi, romga o'xshagan joylar. O'shani 4 tomoniga ham tilla suv bilan Muhammad deb yozgan. Bibi xonimni asli ismlari Saroy Mulk xonim bo'lgan. Onalarining ismlari O'lja oyim bo'lgan. Bibi xonim Qozon xonning qizlari Chingiz xonning nabirasi bo'lgan. Ziyoratlaringiz qabul bo'lsin. Ash yerdan tushib Qur'on o'qib chiqasiz. Nabirasi Qozon xonning qizi bo'lgan Bibi xonim. Mongollardan mı? Mongollardan. Ya endi Qo'ganda bar bu Chingiz xonning avlodlari belgi Qo'ganda. Va Xorazm, Buxoro bosib olgandan keyin Mo'g'ullarga qarshi urushgan. Qo'rag'oni degan nomi o'sha vaqt endi prins degan. Amir Temur Qo'rag'oni nomiga sazovor bo'lish uchun ham bu xonni bo'ylangan. Vaqtida u nima boshqa nimada Amir Temur amir bo'lgani xon bo'lmagan. Bo'lmagan. Xonni olish uchun uylangan. Ha, to'g'ri. Amir bo'lgan, xon bo'lmagan. To'g'ri. Qat ekskursiyaga to'laysizlar. Xo'p. Bo'l, ol. Rahmat. Yo, bismillah. Qani? Haydi gülsünler mümkün. Şu yapımız. Rantula bakmışken. Karan yokuştan. Bu ne içi yıldan beri. Ana gülsünler aitken de. Asıl analar. Uşa zamanda kalemler. Tüyanın sütüden var. Rastı orada da yaptık ki. Su dörünüge tüyanın sütüden ağırlaştırışken. Karan bana şu dostlarım oldu. Tahta var. Ne içi yıl. O'rtadagi onalari o'zlari 18 yoshli jiyani. Mana bu chap tarafda turgan Bibi xonimning o'zlariniki, o'rtadagi onalariniki va Bibi xonimning farzandlari bo'lmagani uchun qiz jiyanlari, 18 yoshli qiz jiyanining farzandi va mana bu ikkita turgan, ko'rib turganingiz kanizaklar, ikkita kanizakning qabrlari. Biz Xudo xolasa o'z kishilarini topqizlarga bir xatim to'lov qilamiz. Bibi xonim, qabrlardan chiqdik mana shunaqangi mana. Avtobuschalar bor ekan, prikolni shu avtobuschalar bilan Registon ketamiz. Ketdikmi Registonga? Oldidami, orqada o'tirasiz? Orqada o'tirib ketaveramiz. O'tiring orqada. Juda ham prikolni. Saman qaranglar, chiroyligini do'stlar. Bek. Qancha deb bersam aqlingga? To'g'ramdan bersam aqlingga. Lekin kelganingizda buncha aylanmadingiz-a menimcha. Buncha aylanmadingiz. Mana endi siz bilan bahona bo'ldi bu ham bir aylanishga. Mana bu yerda maqman. Kelin ma, bero. Kelin. Mana ketyapmiz. Ha? Ha, elektromobilda. Xudo xolasa. Tesla. Qarab yo'l oldik. Aha. So'ng qarab ketyapmiz mana do'stlar. Bu o'zbekiy Tesla-da. Benzinmi Türk? Bir kere daha. Ya. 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 Ya.
Endi faqat xudo xolsa turizmni kuchaytirish kerak. Bu yerda mi? Ha, 21-ci maktabda. Ustam Qaribovumuz maktablarda. Ha, mana shu maktabda. Ustamdan hech kim o'qimiz o'qigan. Ustam aylanib ko'rib. Mana videom birinchi chiqadi-ku. Ha. Sizning intervyungiz bari keyinroq chiqadi, to'g'rimi? Ha. Hozirgina mana klipdan ko'rgan joylarimizni qo'ysam, odamlar qiziqadi. Bil, bil, qo'y. Qani keldik mu yerga? Ha. Yoqadigan umiddaman. Mana rejissorga yetib keldik. Mana yetib kelyapsiz. Qani? Yi ana. Bu nima bo'lsa ham chiqamiz joyga. Seriozmi aytyapman? Chiqsa bo'ladimi qani? Ana chiqib yuribdi-ku. Ustalar usta. Usta yo'q. Usta emas, kecha ham aytib chiqsa bo'ladi. Sabrina. Hozir bilamiz. Sizdan katta rahmat. Ey rahmat. Qani ko'chalarda mashinchalar Do'stlar, sizlarga hozir bir chiroyli ko'rsataman. Rosa ko'rib mazza qilinglar. Endi o'zi intervyu qilamiz Bek bilan. Kechagi intervyularni davomi. Mana qaranglar. Mana bizning tariximiz, mana boyligimiz. Registon. U rasm tushyotibdi-ku man tepadagi. Rasm tushyotibdi. Ha? Ustalar. Kecha ham aytdi chiqsa bo'ladi dedi. O'z chiqamiz o'z xudo o'z. Do'stlar. Kichikkina ekan. Samarqandning ko'rinishi. Bekdi mana shuna videolardi Bek. Mana shunday sizlar chaqirdim. Voy, qaranglar. Juda kichkina. Qara qiyshiq ekan ku. Ham bu ozgina 15 sm, 34 metr ekan. Uzr, adashma 38 da. 34 metrlik tog'xon cho'pon ota. Qani? Mana turibdi-ku. Aha, eva. Cho'pon ota degan. Ha, ey bana ber nima? Ketar. Ha, shuni. Yaxshi. Endi so'z Otbek Nazarbekov. Do'sta, Tojikiston delegatsiyasi ham keldi. Mana. Tirnoqlari mana bu kommentariyada yozinglar nima bu qimmat joy ekan bo'rin 100 ming so'm ekan mana bitta mana uni sizga qimmat joyiga endi nima bo'lmadi nima deydi menga ishonmayman u hatto radi prikol mana tirnoqdan olish bo'rida bitta chiqamiz 100 ming so'mlar yo'q qimmat joy bitta bo'lsa bitta bo'ladi. Emas, ona qimmat qoldi. Nanki, ona qammasini. Qaysi bir yaxshisi, menga tushuntiring. Arzon da sotish. Ha? Bittasini olay. Ha, basmi? Yo, men mana buni olay. Ayangi darmay qammasini. Ha, gret. Men giftam. Bunda shu stamozlar qilishar, ana qarnash, nam, stravzatami. Ha, do'stlar, Siyob bozordamiz. Samarqand nonlari. Har xil. Yo, uyga olamizmi?
Mağızlar, harxıl. Ma bula neç pul ekan? Bula neç pul lan? Bular 15 min. Kelishtirsangizchi? 10 mingdan zo'r 5-6 ta olardim. Ketar, dazo. Ketar, nechta senda? Ketar, 4 ta Maydasan bu maydas. Qasoqlar olardı. Bir də təqəzərdən. Padarsın da bunu. Ha padarsın mən onlardan 10 minə versəz olama. Yox yox mən 10 minə olmuşum görə. Bu mayda kimi verəm mən. Padarsın olasın. Ha mən kattası yaxşı. Şündə var nəsə bunda da var. Ha yox kattası yaxşı da. Verəsən 10 minə? Verin 10 minə onu. 5 dolama. Pro soğuğa ol yapın. 11 mingdan olaman lekin. 5 ta 5 ta. To'xtang hozir mana bitta, men o'zim tanlaymaylim. 2 ta. Ha bu 3 ta. 4 ta. 5 ta. 500 bo'ladi? Ha. Boshqa ishga kerak emas. Yo'q, yo'q, ravon. Men podarka hammasi bor ichida. Ha, har xil. Dahshat, ha, baribir. Hamma narsa bor, bemalol. Ich mein Meisler. Bir de fakat mangızlar ha. Kovun kokulu, yan oğlu, nokutlu, yehi, pistalı. Aman artık bu. Qarayanda tökün soçinli Özbekistondur. Ha? Erom pistalar bergan kepti ha o'sha. Pista qanchaga? 85 ming, 100 ming shunaqa. Bu so'ramoqchi man, qayerdagi bu? Eron. Eronniki. Bu o'zimizdan ha bular. Bular qancha yo'li farq qani? 90 ming. Eronnikidan qimmatroq ha bular. Arzonroq ha. Hammasi uchun. Xudo xolasa hali yana ko'p ko'rishamiz siz bilan. Rahmat aka. Xo'p, xo'p. Hozir biz ham mashinadan chiqib ketyapmiz. Hozir men Oybek bilan sizga chiqib ketamiz. Rahmat aka. Siz omadingiz. Rahmat. Ha, hammasi uchun rahmat. Xo'p, xo'p. Rahmat. Ha. Xo'p. Rahmat katta hammasi uchun. Bizni yo'q buni. Bor, bor, solaman. Provaz bom? Ha, Amerikada. Ha, Amerikas provamiz. Yo'q, orqada bo'lish. Yo'q, ko'rdim. Ursak taq ketadi-da. Ha, xullas akam chiqyapti nima uchun bular? Biz qaysi tarafda vulkanizatsiya? Chap tomon. Mashin bir kun turgandan dami chiqib qopti. Chunki yuki bor edi mashinani. Ha, do'stlar, endi safarimiz qaridi. Bekka ham rahmat, shunchalik mehmon qilib qayerlarga bormadik, nima ishlar qilmadik. Ko'rmagan joylar ko'rib, chiqmagan joylarimizga chiqib, hammasini ko'rdik. O'ylayman, ko'proq videolarni qo'llab-quvvatlaysizlar. Sizlarga rahmat. Qanchalik layk bo'lsa, kommentariyalar, yaxshi-yaxshi gaplar yozsanglar, shunchalik motivatsiya bo'ladi. Qo'ldan kelguncha chiroyli videolar qilib sizlarga ko'rsatishga biz harakat qilamiz. Sizlar bilan Rahmon Rustam va Oybek edi. I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You